Xotinlar juda qattiq qizganadi-da. Aqli ishlamagan joyda faqat mana shu qizganishlikda hamma aqllar ishlab ketadi. Makr hiylalar, hikmatlik, hikmatsiz so'zlar, o'y fikrlar ajoyib shayton pato tortib ketvoradi sekin. Ayol kishi makr hiylasi qo'zganda bizga ishkam otib berdi deydi. Oysha onamiz uyda turdi, bir ayol kishi kelib qoldi. Allohumma hala dedi. Eshik taqillab uyda kim bor dedi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ovozdan tanidi. Xodija onamizni opasi ko'rinishi ham Xodija onamizga o'xshardi. Ovozi ham o'xshardi. Robbim shu hala bo'lib qolsin dedi. Xodijani opachasi yoki singlisi hala bo'lib qolsa yaxshi deb eshikni ochdi hala ekan. İsmi hala. Xursand bo'lib ketdi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam. Uzoq suhbatlashdi. Xursand bo'lib kirib, Oysha, Oysha onamiz kayfiyati tushib bo'lgan qachonlar. Oysha kim kelganini ko'rdingizmi dedi. Hali kelibdi bizni uyimizdan xabar olib. Xodijani ko'rganday bo'ldim. Xursand bo'lib ketdim. Bektar qiynalyapti Oysha onamiz. Qarang, yaxshi bo'ldi dedi. Bu bir zamonlarda o'lib ketgan, yoshi qari bo'lgan kampiringizni yana ila eslayorasiz ekan dedi. Alloh taolo sizga undan zo'rini berib qo'ydi-yu dedi. Kim aytibdi? O'zini aytibdi Oysha onamiz. Alloh taolo sizga bu qari kampirdan ko'ra yaxshirog'ini berib qo'ydi-yu dedi. Savol tug'iladi shu yerda. Nima sababdan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni qizganishyapti? Nimaga qizganishmaydi? Rasulullohday odamni qizganmaydimi? Biz ham qizganamiz. U o'zi ayolingiz o'tib ketgan bo'lsa, qari kampir bo'lsa undan zo'rini berib qo'ydi-yu sizga dedi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamda g'azab keldi. Vallohi dedi. Allohga qasam, menga hali undan zo'rini bergan yo'q dedi. Va ruziqtu hubbaha. Men Xodijani qattiq yaxshi ko'rardim dedi. Siz bilmaysiz dedi. Hamma odamlar meni yolg'onchi deyotganda birinchi bo'lib meni rostgo'yga chiqargan Xodija bo'ladi dedi. Hamma odamlar mol mulklarini mendan yashirayotgan paytda mol mulkini oyog'im tagiga tashlab qo'ygan Xodija bo'ladi dedi. Hamma farzandlarim Xodijadan dedi. Iymonda, dinda, mol mulkda, hamma narsada menga xizmat qilgan Xodija va men uni qattiq yaxshi ko'rardim, sevardim. Allohga qasam, menga Alloh taolo undan hali afzalini bergani yo'q dedi. Shuning uchun ulamolarimiz payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni eng suyukli ayoli Xodija onamiz deyishadi. Yana bir dalili bor uni. Xodija onamiz necha yoshda o'tdi? 65 yoshda o'tgan. Payg'ambarlikni 10-yilida